Бүгінгі күнді мамлекетіміздің 4 шахрыда президент мәктәбләрі фаолиет үртіп келе өткен болса, яңгі оқу еледен бошылы, бұндай мәктәбләр қарбір влайетті очылады. Нүкір шахрыдагі президент мәктәбіда журналист ва блогерлер үшін очық ешкілер күні медиа тур тәшкіл етілді. 2019 yılda iş boşlagan Nukus şahridagi prezident maktabida aynı kunda 130'dan ziyod o'quvchi yoshlar tahsil olishmoqda. 168 nafar o'quvchiga mo'ljallangan ta'lim muassasasida STEM dasturi asosida chuqur bilim beriladi. Joriy o'quv yilida prezident maktabini 24 nafar yoshlar tugatishmoqda va e'tiborli jihati ana shulardan 23 nafari hozirdanoq chet davlatlardagi nufuzli oliy ta'lim muassasalarining talabasi bo'lib huquqini qo'lga kiritishgan. Dastlab media tur ishtirokchilariga maktabda yaratilgan sharoitlar, ta'lim jarayoni haqida ma'lumotlar berildi va ziyo maskani bo'ylab sayohat tashkil etildi. O'quv va laboratoriya xonalari, ovqatlanish uchun qulayliklar, sport bilan shug'ullanish uchun imkoniyatlar, turli to'garaklar faoliyati haqida batafsil ma'lumot berildi. Shundan so'ng matbuot anjumani tashkil etildi. Joriy yildagi qabul jarayonlari haqidagi ma'lumotlar albatta mazkur tadbirning eng qizg'in nuqtasiga aylandi. Shu bois anjumanda ushbu masalaga alohida e'tibor qaratildi. Joriy yilda kirish imtihonlari 4-chi va 5-chi sinf bitiruvchilari o'rtasida bo'lib o'tadi. Joriy yilda jami 48 nafar o'quvchi yoshlar prezident maktabiga qabul qilinishi kerak. Bu yilgi qabullarning eng asosiy, o'ziga xos jihati qabul jarayoni 100% onlayn tarzida tashkil etiladi. Bunda olis internet aloqalarida muammolari bor bo'lgan hudud yoshlari uchun ham sharoitlar yaratib berish ko'zda tutilgan. Портал pima.uz веб-сайты арқылы һәмме хуҗетләр тек онлайнгана тапшырылады. Бул Өзбекстан көлемендә хәзерге вакытта әмелде эшләп торган 4 мәктәп һәм тазадан ачылып аткан 10 мәктәп, призем мәктәпләре, бүткүл 14 мәктәпкә дә кабул алу процессы именно онлайн арқылы булып үтә. Максатыбыз авылларда, шеткі аймақларда жасаушы бухараланышында имканият жарату. Ma'lumot o'rinda aytib o'tish joizki, prezident maktabiga qabul jarayonlari 5-iyundan 25-iyunga qadar davom etadi. Masofadan hujjatlarni qabul qilish jarayonida o'quvchiga 48 soat davomida hujjatning qabul qilinganligi haqida ma'lumot beriladi. Kirish imtihonlarining adolatli va shaffof o'tkazilishining barcha choralari ta'minlanishi barobarida maktabga eng munosib o'quvchilar qabul qilinadi.